4-5 kiramız bizde Telegram açıp paylaş. Qaysi masaladan ko'ramiz? Birinchisi tushunarli hammaga, ikkinchisini ko'ramizmi? Yo, ikki ham tushunarlimi? Chipni ko'rsatib bersangiz bo'ladi. Ko'rib ketaveraylik. Mayli, hozir ikkinchi bir shartini o'qib olaylik. İkincisi list berilgen ekan. The list. Listte sonlar berilgen. Boygilar bilan aralashdi. Harflar bilan aralash. Mana shularni kvadrat ildizini topishimiz kerak, doğru mu? Boyagi. Agar int bo'la oladiganlarni kvadrat ildizini topishimiz kerak. Nima qilamiz? Siklda aylanamiz har biriga. I teng 0 dan i kichik listda lengzigacha, to'g'rimi? I plus plus. Endi shunaqa qilamizda har bir elementi bor endi bizda, to'g'rimi? Har bir elementini int qilib ola olaylik. Int rezultatga nima qilamiz? Int parse stringni intga aylantirishimiz kerak-da, to'g'rimi? Ha. Listi intisida, to'g'rimi? Listi intisi degan mana shu for ichida aylanib chiqadi mana. Shunaqa qilamiz va int parse qilsak, intga o'g'ir beradi-da mana bu narsalar. Intga o'g'ir beradi, lekin hammasini ham o'g'ira olmaydi, to'g'rimi? Mana bu yerda hozir format exception tashladim. Format exception tashlaydi. Hozir bir minut. Hop, try qilamiz. Mana shu narsani try ichiga tashlaymizda. Hop, hozir copy paste xato qildim. Try qilamiz. Try kech qilamiz. Burada i ni yozib qo'yardim. Mana shu try ichida endi boy logikamizni yozamiz. Biz nima qilishimiz kerak? Print qilishimiz kerak restni. O'zi nima emas, faqat kvadrat ildizini topishimiz kerak, to'g'rimi? Kvadrat ildizini qanaqa topardik? Formulasi boyagi bormidi? Qanaqa? SQRT. SQRT midi? Shunaqa ishlaydi mana. Dartmezdi ana qilib import qilish kerak. Import qilish kerak kutubxonani. Dartmez degan shunaqami? Shunaqa. Bo'ldi, endi ishlatib ko'raylik. Mana 144 bilan 512 ni bizga kvadrat ildizini topib berdi mana. Shunaqa try catch ichida yozish kerak edi, bo'ldi. Mana listda aylandikda try catch ichida mana shunaqa qilib ko'rdik. Intga parse qilib ko'rdik. Harakat try catch qilgani parse qilib bo'ladiganlarni qiladi, natijasini chiqaradi. Qilib bo'lmaydiganlarni qilmasdan tashlab o'tib ketadi, bo'ldi. Mana shunaqa narsa edi. Ustoz, bitta savol bor edi. Try keçsiz işlemiydim şimdi. Try'ı her zaman ahırda keç deb yazıp qo'yish kerak. Ha, keç deb yazıp qo'yish kerak. Bu tanasi bo'lish kerak bu yerda. Mana hozir. Mana bu yerda aytayapti, qarang, mana bu errorimizni aytayapti. Try block must be followed by an on, catch or finally clause. Ya'ni try yozilgan narsa, try bloki yoki on bilan yoki catch bilan yoki finally bilan bu yog'iga davom etish kerak demoqchi. Finally yozib qo'ysak ham bo'ladi menimcha. Ha, baribir kech kerak ekan. On yoki kech kerak ekan-da bunga. Yoki on bilan nimadir exception yozish kerak. Funny to'g'ri yozmadingiz ustoz. Ha, finally'ni xato yozganimiz uchun ishlamadimi?
mana final ne o'z bilan ham ishlar ekan. Uzr. Mana try dan keyin yoki on yoki catch yoki final yozib qo'yishimiz kerak ekanda. Bo'l, bu yog'ini ishlatishimiz shart emas, lekin mana bu yoqda tanas sheriklari bo'lish kerak ekanda, sherik bilan ishlar ekan. Tushunarli. Qolganlarga ham tushunarlimi hammaga? Kechim. Tushunarli. Xo'p, endi uchinchisi. Uchinchisi qanaqa edi? Uchinchisida ham list berilgan bizda. Ha, boyiga bitta string berilgan. Bitta string berilgan, to'g'rimi? Mana shunaqa string son. Shuni ichidan sonni ajratib olib, uni nima qilish kerak? Kvadrat ildizini topish kerak edi. Nima qilamiz? For int i teng 0 dan i kichik sample ni lengthigacha. Sample ni uzunligigacha i plus plus. Bitta narsa bor mana bu yerda. Har bir elementini chop qilsa bo'ladi. Xuddi boyinga o'xshab list bo'lgan o'zgaruvchini har list deyman, string bo'lsa tipi. String bo'lgan o'zgaruvchini har bir elementini alohida olish mumkin, mana bunaqa qilib. Sample da mana, masalan, 0-chisi desam, nima chiqadi? V chiqadi menda. Tushunarli? Mana 1-chisi desam, B chiqadi. Mana shunaqa qilib har bir harfini olishimiz mumkin. Tushunarli? Xuddi shu mana shu narsadan foydalanamizda for bilan aylanib chiqamiz. 0, 1, 2 to mana uzunligigacha aylanib chiqamiz. Va bu yerda ham try catch qilamiz. Xo'p. Try deymiz. Bu yerda masalan finally yozib qo'ysak bo'lar ekan. Try deymiz. Bu narsani birinchi mana bu narsani o'zini ajratib olaylik. Ya'ni qanaqa qilardik? Masalan, var result int nuqta parse qilamizda, to'g'rimi? Intga parse bo'ladiganlar parse qilib olamiz. Ma'qula? Sample ni inchisi. Shunaqa? Bu yerda endi qaraydigan bo'lsak res har doim o'zgarib ketib qolyapti-da. Masalan, bu buni pars qila olmaydi, o'tadi, to'g'rimi? B ni pars qila olmaydi, o'tadi. A ham ishlamaydi, S ishlamaydi, D ishlamaydi, V ishlamaydi. Bir ishlaydi, to'g'rimi? O'shanda int pars sample i da 1 ga kelganda ishlaydi, resga 1 ni berib qo'yadi. Keyin aylanadi, 4 ga kelganda ham 4 ga ham ishlaydi, resga 4 ni berib qo'yadi. Keyin yana 4 kelganda ishlaydi, yana 4 ni berib qo'yadi. Bizda natijada faqat oxirida 4 qolyapti-da. Bizga 4 emas, bizga 144 ni olishimiz kerak, to'g'rimi? 144 ni olishimiz kerak. O'sha uchun nima qilamiz? Pars bo'ladiganlarni bitta joyga yig'ib olishimiz kerak-da, 144 ni o'zini yig'ib olishimiz kerak. O'sha uchun buni mana bunaqa qilsak bo'ladi. Mana bu yerda bitta string tipida bo'sh bitta satr, bo'sh bitta string e'lon olamiz. Bo'sh stringni olamizda endi nima qilamiz? O'sha bo'sh stringga qo'shib yozib ketaveramiz. Xo'p, bu digit deb nomlaylik. Mana shu digitlarni mana bir bitta holda 1 bo'ladi, keyingisida 4 bo'ladi, keyingisida yana 4 bo'ladi. O'sha 1 4 4 ni stringga qo'shib yozib ketamiz. 1 bo'ladi, 4 4 yozamiz. Mana shu 144 kerak bizga. Xuddi shunaqa yoziladi. O'chi nima qilamiz? Resga res qo'shamiz digit. Endi bu nima deyapti? Bu int tipida bo'lsa, bu string bo'lsa, qanaqa qilib qo'shasan deyapti. Nima qilamiz? String o'tkazib olamiz. To string desak bo'ldi, string o'tadi, to'g'rimi? Mana string o'tkazdi, bo'ldi.
Reske yig'ib oldik sonlarni, pars bo'ladigan raqamlarni qo'shib yig'ib oldik. 144 bo'ldi endi. Endi nima qilamiz? Print res birinchi int nuqta pars torim restni beramiz. Int nuqta pars qilib restni berdik. Hozir 144 chiqarish kerak bizga, to'g'rimi? Nima dedi? Uncatch error format exception v. Hop. Mana buni o'chirib turaylik. Mana bir catch yozib qo'yish kerak ekan yo. Bizga exception ko'rsatish kerak emasdi. Mana bir ha, catch deb yozmasak bo'lmas ekan. Catch deb yozmasak boyagi exceptionni o'tkazib yuborar ekan bu yoqqa javobga. Tushunarli? Boyagi ikkinchi misolda aytgan gapimiz xato gapirgan ekanman. Catch yozilish kerak ekan. Catch yozilmasak ko'rdik nima bo'ldi? Boyagi xatolikni userga berib yuborar ekan. Tushunarli? Davronbek boy savol bergandiz. Tushunarli. Shunaqa try bilan catch ishlatish kerak ekan har doim. Xo'p, mana biz hozirgi holatimiz tushunarlimi? Shu yergacha tushunarli hammaga. Men 144 ajratib oldik. Endi buni kvadrat ildiz olib qo'yish qiyin emas. Nima qildik boy? Mes kutubxonasini import qildik, to'g'rimi? Mes Dart mes. Asadbek Rejex yozibdi. Bu narsalar hozir da shunaqa qilsa ham ishlaydi Asadbek. Ko'pchilikda savol bo'lib qolishi mumkin, nima narsa bu, nimaga unaqa qilindi degan ma'noda. O'sha uchun hozir o'zimizda jaydari oddiy yechimni ko'rdikda. Da, hali Rejex o'tganimizda uni ham ko'rib ketamiz. Mezda qildik. SQRT deymizda restni o'rab qo'yamiz bu. Ha, berga emasdi. Bu yoqqa o'rash kerak. Ma, 12. Bu mana bunaqa holda ham ishlaydi. Bir bu yoqda bo'lsa, hozir bari 12 chiqadi. 144 kesib oladi-da, mana 12 deb. Tushunarli hammaga yechim shu yergacha. Hamma tushundimi masalan yechimini? Tushunarli. Tushunarli. Yaxshi. Tushunarli bo'lsa demak davom etamiz. Bugungi mavzuga qaytamiz. Bugungi mavzu 15-dars. 15-darsimizda type def degan tushuncha bor Dartda o'zida. Bu boshqa tillarda yo'q menimcha. Boshqa joyda ko'rmaganman. Type defni def bilan tanishamiz. Unaqa murakkab tushuncha emas. Sodda narsa, boy xuddi boy inamga o'xshagan narsa. Inam boshqa bir-biriga umuman aloqasi yo'q ularda. Aytmoqchi bo'lganim, boyga soddalik darajasi haqida gapirmoqchiman. Bunaqa murakkab narsa emas. Masalan, Flutterda qanchalik ishlatamiz yo'q, bilmayman, men ishlatib ko'rmaganman haligacha. Buni o'tishdan maqsad shunaqa tushuncha borligini bilishimiz. Tushunarli? Kimdir so'raganda type def nima deganda, sizni tushunchangiz bo'lishi va mana shunaqa narsa shu yerda ishlatamiz deb tushuntirib bera olishimiz kerak. Va Dart packages'lar haqida gaplashamiz. Qanday qayerda ishlatamiz, qanday qilib ishlatamiz. Hozir bittasini ko'rdik, mezda, to'g'rimi? Xuddi shunaqa narsa, kutubxona. Boshqa kutubxonalar ham bor, shular haqida ham gaplashamiz. Endi har doimgidek savol-javobdan boshlaymiz darsimizni. Xo'p, birinchi savol Asadbek turgan ekan.
Asadbek'ke savol. Qaysidan boshlasak ekan? Mana birinchi savolga javob yozib yuborasiz Asadbek exception haqida. Ma'lum? Exception nima degan savolga javob berasiz. İkinci savol, aslında try on bilan try keçide nima farkı bor ekan? Try on'dan foydalansak, on kısmiga bize o'sha errorni yozishimiz kerak, o'sha chiqayotgan errorni yozishimiz kerak. Try keçidan foydalansak, o'sha o'zi try keç, keyin qavs ichida e yozamiz, o'zi errorni topib qo'yadi shu joyiga. Aniqlaydi. Aniqlaydi. Demak, try onda biz aniq qanaqa exception bo'lishini yozishimiz kerak, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Lekin try catchda farq yo'q. Umumiy hamma exceptionlar, demak, try catch ishiga tushaveradi. Onda yozgan exceptionimiz faqatgina o'sha exception bo'lsagina o'sha onni ichiga tushadi, to'g'rimi? Shunaqa. Qanaqa narsa ekan. Xo'p. Asadbek hali yozmadingizmi? Kemadi hali. Shunaqa istisno degani dastur ishdan chiqmasligi uchun exceptionlar ishlatiladi. Shu jumlani sal to'g'irlaymiz. Dastur ishdan chiqmasligi uchun exception ishlatilmaydi. Dastur ishdan chiqmasligi uchun exceptionlar handle qilinadi. Ya'ni exceptionlar exception bo'lganda biz catch qilamiz. O'sha catch qilishimiz kerak. Tushunarli? Exceptionlar shundoq bo'ladi. O'zi exception bo'ldi degani o'sha dasturimiz ishdan chiqadigan holatga keldi degan. O'sha holatni biz boshqarishimiz kerak. Ya'ni handle qilishimiz kerak. Handle degan uni boshqarish. Uni boyga boshqa narsaga yo'naltirish. Shu ma'noda ishlatamiz. Xo'p. Xo'p, yaxshi. Ikkinchi savol Davronbekka. Finally the vazifasi nima ekan o'sha try catch bilan ishlatganimizda? Finally vazifasi try catch ishlatganimiz o'sha natija qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar oxirgi yakuniy matnni berib qo'yish. O'sha finally yozganda oxirida xato bo'lsa ham bo'lmasa ham o'sha chiqadi. Finalga berilgan qiymat. Demak, xato bo'lsa ham bo'lmasa ham finally dagi qism ishlaydi, to'g'rimi? Kodimiz. Shunaqa. Yozib qo'ygan ekansiz, e'tiboringiz uchun rahmat deb chiqib ketadi. Ha, shu, oxirida bajar nimadir narsa bajarmoqchi bo'lsak, men finally ichiga yozamiz ekan. Xo'p, yaxshi. Keyingi savol Jahongir Rustamovga. List map set. Chalasam collection, listda 4 burchak qamiz, mapda key va value'lardan iborat, setda figurali qavslardan iborat. List bilan set farqini ko'rgandik-a, nima edi list bilan set? Tartibli va tartibsizda. Yanachi, yana farqchi? Listda index bor, setda element bor, element. Aha. Xo'p, yana bitta farqchi, 3 ta narsa sanalgan. O'sha ichida elementlarni saqlash bo'yicha ikkalasining farqi bor edi. Setda birinchi va oxirdan qo'shardi faqat. Yo'q, adashyapsiz. U listamida. Q da oxirida ham boshidan ham qo'shalar Q edi u. Navbat. Setda boyagi edi, duplikat elementlar saqlamaydi set. Ha, bir xil saqlamaydi. Bir xil elementlar saqlamaydi, faqat bittasini saqlay. Masalan, 2 ta 5 hech qachon setda 2 ta 5 bo'lmaydi. 2 marta 5 kiritdingizmi, faqatgina bittasini qabul qiladi. Ha, listda farqi yo'q. Listga nimani bersangiz, saqlab ketaveradi. Masalan, 10 ta 5 raqamini kirsangiz, 10 tasini ham saqlaydi. Setda o'sha 10 tani bitta deb olib ketadi. Shunaqa gap, tushunarli. Keyingi savol Mirkomil Baratovga final bilan const farq.
Aynı bilan kostdan farqi o'zgarmas, ya'ni konstanta o'zgarmasligi uchun birorta tek yozsak o'zgarmas, ya'ni konstantdan qo'ysak o'zgartira olmaymiz uni. Aynilda bir marta o'zgartirsa bo'ladi. Keyinchalik ham o'zgartirsa bo'ladi. Ha, o'zini. Qaysini? Bir marta qiymat bersa bo'ladi finalga, to'g'rimi? Ishlash joylarini ayting, ishlash prinsipi ikkalasi qanaqa ishlaydi? Konst qanaqa ishlaydi? Final qanaqa ishlaydi? Ishlash prinsipi, masalan, klassda, masalan, klassda yozmoqchi bo'lsak, konstantani konstanta deb yozishimiz shartda, masalan, biror ikkiga qo'shib yozmasak u konstanta hisoblanmaydi. Finalda unaqa emas. Finalda ham final deb yozishimiz kerak. Agar o'sha fieldni final qilmoqchi bo'lsak. Xo'p, masalan, klasslarda qachon final ishlatamiz? Hozir u haqida keyin gaplashamiz. Xo'p, da, to'g'ri, gaplaringiz to'g'ri. Bitta narsani aytib ketish kerak. Bittasi boyagi runtime da qiymat oladi, bittasi compile time da qiymat oladi. O'sha narsani aytishimiz kerak edi. Misol uchun konstanta bo'lgan obyekt, konstanta bo'lgan bizda fieldimiz, u obyekt dastur ishga tushishidan oldin o'sha qiymat olib bo'ladida. Shunday, dastur ishga tushishdan oldin, ya'ni compile time'da o'sha qiymat olib bo'ladi. Masalan, pi soni bor edi, pi soni 3.114. O'zgarmas son. O'sha narsani biz konstanta deb e'lon qilamiz. Ya'ni o'zgarmas bo'ladi-da. Final esa run time'da qiymat oladi. Masalan, dasturimiz ishga tushdi. O'sha fieldni ishlatmasak, demak, final bo'lgan field xotiradan joy olmas ekan, ya'ni hali yaralmas ekan xotiradan. Final. Konstanta bo'lganda o'sha dastur ishga tushganda o'sha qiymatini oladi. Xotiradan o'zini joyini oladi, hash kodini oladi, ya'ni mavjud bo'ladi xotirada. Finalda unaqa emas ekan, ishlatmasak u field yaralmas ekan. Va finalda qachon ishlatamiz? Misol uchun faraz qilaylik, bizda bitta klassimizda bitta joy bor. Misol uchun age ni set qilish kerak, to'g'rimi? Masalan, the user degan obyektimiz bor. Uni ism familiyasini final deb e'lon qilishimiz mumkin. Bu nima degani? User degan obyektni agar u polilar o'zgarmaydigan bo'lsa, odam ism familiyasi bir marta ism unga ism familiya beriladi, o'zgarmas bo'ladi, o'sha qiymatni final deb e'lon qilishimiz mumkin. Final ishlatamiz shu joyda. Tushunarlimi? Yoki aha. Yoki lug'at dasturimiz bor, lug'at database'ni tortib kelishimiz kerak. Database'ni bir marta database'dan olamiz va o'sha database obyektimiz final deb e'lon qilamiz. Chunki undan faqat search qilishimiz mumkin, qidirishimiz mumkin, to'g'rimi? O'sha uchun demak, o'zgarmasni o'zimiz kiritar ekanmiz, to'g'rimi shunday? Nima deysiz? O'zgarmas konstantdan o'zimiz kiritsak, final deb foydalanamiz. Agar konstanta bo'lsa, o'z konstanta ketadi. Da-da. Masalan, xo'p, davom etamiz. Kimga kelgandik? Sherzod Ermonov. Generix haqida gapiring. O'tgan dars o'tgan. Generix nima ekan? Xo'p. Generix qat'iy tipli shablon ekan. Aha. Bu demak, qachon generix deb e'lon qilamiz? Siz nimaga ishlatar ekanmiz? Misol uchun listni olayotgan bo'lsak, listda ham int va ham string tipli bo'lganda demak funksiyada e'lon qilishimiz uchun biron bir funksiyada. Aha, demak tipi aniq bo'lsa, T harfi bilan olamiz. Generic degani umumiy tip degani, to'g'rimi? Hamma tip bo'lishi mumkin generic.
Doğru. Yani T harfi bilan belgilenir. Doğru mu? Hı. Şuna kadar bir yol versek bu oldu. Buna yeter de şuna kadar cevap verişimiz. Hop, Osman'a savol. Osman, enumeration degen narsa o'tgan degan. O'sha enumeration nima ekan? Enum qisqa nomi enum derkanmiz. Osman, işte yapsın bizde. Osman. Mikrofon yaxshimi sekinda? Bal. Eshitdim. Ha, endi eshitildi. Inam nima ekan? Enumeration. Inam o'zimi? Mhm. Qiymatlarni aniqlash uchun ishlatiladi. Aha, biror misol keltiring. Misol. Ana hafta kunlarini, oylarni, qat'iy bo'lgan hafta kunlarini, oylarni chiqarish uchun ishlatiladik. O'zgarmaydigan. Mhm, o'zgarmaslarni ro'yxatini saqlab qo'ysang bo'ladi-ku. Beknur, sizden savol so'radik mi Beknur? Kechroq kirdingiz-a menimcha. Ha, kechroq kirdim. İkinci linkka. Hop. Reference bilan value type'da nima farqi bor ekan? Nima ekan? Value type bayağı datkat ishlab chiqqan nima deydi? Datkar, maykar. Datkarni maykarni datkarga tenglagani reference type bo'ladi, value type bu datkar. O'shani ham tushundim, nima? Xo'p, nima narsa ekan o'sha? Value type oddiy obyekt. Ya'ni o'sha o'zgaruvchi ne o'zini haqiqiy obyektda bor, to'g'rimi? Haqiqiy obyektda bor. Shunaqa. Agar reference type bo'lganda u boshqa obyektga referensni saqlaydi faqatgina. Shunaqa deb ketishgan-da. Xo'p, shunday. Ya'ni boshqa obyektga yo'nalishni ko'rsatib turadi. Aslida o'zini to'g'ridan-to'g'ri valyusi, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri qiymatga ega obyekti yo'q, faqatgina referensini boshqa obyektni referensini ko'rsatadi deb kelishdi. Faqat ha, faqat nomi boshqacha bo'ladi. Ha, shu. Shunaqa gap. Xo'p, davom etamiz. Bugungi mavzumiz birinchi qismi type def deb aytdik. Type def nima ekan? O'zi funksiya prototipi uchun nom ekan. Ya'ni bizda bir nechta funksiyalar bo'lishi mumkin va o'shalarni umumiy qilib bitta nom bilan nomlab qo'yishimiz mumkin. Mana shu narsa type def deyilar ekan. Shularni bir nechta funksiya bo'lishi mumkin bizda. Umumiy qilib type defga bog'lab qo'yishimiz mumkin ekan o'sha funksiyalarni. Keyin kod yozib ko'ramiz, tushunarliroq bo'ladi. Void main. Faraz qilaylik, bizda bitta funksiya bor, add degan. Ya'ni ikkita parametr qabul qiladi va ikkita sonni yig'indisini qaytaradi. Mana shu narsani endi type defga yozib qo'ysak bo'ladi. Type def deb kalkulyator deb type def ochamiz, int a, int b. Bo'ldi. Buni tanasi bo'lmaydi, faqatgina mana shunaqa e'lon qilinib qo'yiladi, bo'ldi. Mana bu joylari
Yani ma bu ikkita parametri ma bu funksiyani parametri bilan bir xil bo'lishi kerak. Type def sözü yoziladi ve uni nomi yoziladi. Bu yerda qavs ichida parametrlar yoziladi. Qanaqa parametrlar qabul qiluvchi funksiyaga ishlatish mumkin ekanligi yoziladi. Endi kerakna mana buni qilamiz. Bitta obyekt yaratamiz, kalkulyator degan type defdan yaratyapmiz. Bunga add degan funksiyani berib qo'yaman, bo'ldi. Endi nima qilaman? Print qilaman kalkulyatorga. 5 bilan 6 ni bersam, nima qiladi bu kalkulyator? Tanasi yo'q edi-ku buni. Nima qiladi hozir? Qo'shib beradi, to'g'rimi? Chunki bu mana bu type defga biz funksiya berdik, add degan funksiya. Add degan funksiyani bersak, endi bu add vazifasini bajaradi kalkulyator bo'lib. Add vazifasini bajarib beradi bizga. Mana bossak qo'shib beradi 5 ga 6 ni qo'shib berdi 11 bo'ldi. Tushunarli? Endi keling yana bitta funksiya yozamiz. Add emas. Ayro bo'lsa qanaqa nomlaymiz? Ingliz tilida qanaqa nomlanadi? Subtract. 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 Subtract mi yoki subtract mi? To'g'ri yozdim? Subtract. Hop, bunga ham ikkita son beramiz, int b va bu faqatgina a-b bo'ladi. Endi kelinglar kalkulyatorga bitta uje obyekt yaratib qo'yamiz. Endi mana bu kalkulyatorimizga subtract beramiz, subtract. Bu type defga mana bitta obyekt yaratganmiz, type def obyektimizga. Endi bu funksiyani tenglab qo'ydik. Endi nima bo'ladi? Print qilsak. Endi nima javob chiqadi hozir? 5, 11 bilan 5. Endi 5 chiqadi, to'g'rimi? Tushunarli nimaligi? Demak, hozir nima ish qildi bu? Mana bizda funksiyalar bor. O'sha type defga o'sha funksiyalarni bersak, o'sha type def o'sha funksiyani vazifasini bajarib berar ekan bizga. Bo'ldi. Tushunarli? Qancha yozsa o'shanchasini chiqarib beraveradi, qancha yozsa o'shancha. Ha, shunaqa chiqarib beraveradi, farq. Mana bunaqa demoqchimiz? Ha, farqi yo'q. Demak, mana bu yerda oxirida nima funksiyaga tenglangan bo'lsa, o'sha funksiyani vazifasini bajaraveradi. Tushunarli? Bu yerda faqat bitta sharti bor. Masalan, mana bu parametrlar bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni mana bu harflar emas, mana bunaqa x, y bo'lishi ham mumkin. Faqatgina beriladigan parametrlar soni va tipi bir xil bo'lishi kerak. Faraz qilaylik, mana buni biz double deb qo'ydik. Double bilan a b qabul qiladi. Bu ham double qaytaradi. Endi mana bunga tengla olmaymiz endi, qaranglar. Kalkulyatorga subtract tengla olmaymiz, chunki parametrlar har xil bo'lib qoldi. Double a int b bo'lib qoldi. Ikkita parametr va ikkalasi ham int bo'lgan funksiyalarni bu type defga tenglashimiz mumkin ekan. Tushunarli? Faqatgina mana bu tanasi mana shunaqa bo'lgan funksiyalarnigina qabul qilar ekan o'ziga bu type def. Shu ma'noda kelyapti. Tushunarli? Shu yergacha kimda savol bor? Nimalik haqida tushuncha hosil bo'ldimi hammada? Tushunarli? Tushunarli? Birinchi type defda yana nimalarni ishlatish mumkin? Nima deysiz? Type defda yana nimalarni ishlatish mumkin? Faqat shu narsada ishlatamiz. Boshqa ishlatiladigan joyi yo'q. Hozir sal boshqacha shakli bor, o'shani ko'ramiz yana dars davomida. Dars davomida ko'ramiz yana. Xo'p, kelinglar ikkinchi sample nima qilyapti? Bu yerda grid degan bitta type def bor, ya'ni salomlashuv.
say hello degan metod berishimiz mumkin. Say goodbye yoki say good night degan 3ta metodni berishimiz mumkin ekan. Keyin shuni qisqacha ko'rib o'tamiz. Bu ham bitta misol sifatida. O'z TypeDef haqida internetdan qidirsangiz misollar deyarli bir xilda, mana shu qaysir saytda chiqib kelib qoladi. Mana say hello, say goodbye, good night. Chunki boyiga ko'p uchraydigan narsa va hammaga tushunarli bo'lishi uchun shunaqa oddiy misollar ko'riladi. Mana 3ta ularga name deb berib yuboramiz. Birinchisi hello deb chiqarish kerak. Hello va ismi. Masalan Bekzod bo'lsa hello Bekzod deb chiqaradi. Xuddi shunday, masalan say ikkinchisi qanaqa edi? Goodbye ekan. Goodbye. Xayrlashyapti. Name keladi. Goodbye. Name'ni chiqarib beraman. Uchinchisi good night. String name return good night. Mana 3ta metod yozib oldik. Endi shularga bitta type def yozamiz. Type def greet degan ya'ni salomlashuv degan ma'noda name oladigan type def. Endi bitta obyekt yasab olamiz o'sha greetdan. Birinchisiga say hello beramiz bunga. Say hello bo'ldi. Agar endi print qilib gr qilsak, masalan, abrorni bersak nima chiqaradi? Hello abror deydi. Xuddi shunga endi gr'ga goodbye deb beradigan bo'lsa nima chiqaradi? Goodbye abror chiqaradi. Ha, xuddi mana shu narsani endi qaytadan yozamiz. Endi faqatgina boshqa funksiyani bajaradi endi bu. Goodbye abror deb chiqadi. Xuddi shunday gr'ga endi men masalan good night deb beradigan bo'lsam good night vazifasini bajaradi endi bu type def. Print abror qiladigan bo'lsa nima topmayapti? Hayta joy almashibdi. Ha. Endi chiqaradigan bo'lsam good night deb chiqadi. Good night abror deb chiqadi. Tushunarlimi bu yerda ham nima ish bo'lgani? Hammaga tushunarlimi? Vazifasi? Tushunarli. Tushunarli. Xo'p, yaxshi. Tushunarli bo'lsa davom etamiz. Endi mana boshqa qayerda yana ishlatamiz degan boy savol bo'lganda o'sha savolga javob beramiz. Mana shunaqa holda sal boyagi mantiqan bir yaxshiroq qilib ishlatish mumkinda. Nimadir foydasini sezishimiz mumkin. Masalan, mana bu yerda salomlashuv uchun bunaqa narsa qilishimiz ja katta bir olamshumul bizga bir yordam bermayapti-da, to'g'rimi? To'g'ri. Mana bu yerda endi mana kalkulyator degan dasturda parametr sifatida ishlatilgan type deb. Shu yerda qandaydir boyaginisi bor. Masalan, yordamini sezishimiz mumkin. Ishlatib ko'ramiz. Bizda kalkulyator degan bitta metodimiz bor va ikkita parametr keladi bu yoqqa kalkulyator metodiga, ikkita funksiyasiga, ikkita parametrga keladi a bilan b. Ikkita son keladi. Endi qarang, operation degan biz type beramiz. Many operation degan type defimiz bor. Mana shu type def berib yuboramiz. Operation. Nima operation kelsa mana shu metodga o'sha operatsiyani bajarib beradi. Tushunarli? Mana kalkulyator metodiga ikkita son beryapman, operatsiyasi add bo'lsin deb. Ya'ni ikkita son berdim,
qo'shuv bo'lsin dedik, qo'shib beradi bu. İkkita son berdim, subtract bo'lsa, ayirib beradi. İkkita son berdim, divide bo'lsa, bo'lib beradi bizga. Shunda mana shu yerda sal bir mantiqan boya foydasi ko'proq tegadi bizga. O'sha operatsiyani bajarib beradi-da. Keyinlar shu boyagini yozib ko'ramiz. Void me. Kalkulyator degan bitta metod yozamiz, ikkita son keladi, to'g'rimi? İkkita son keladi. Void main o'zini yozarmidik? Void main desak ham nima qizarib qoldi? Hop, bitta type def yozamiz. Type def. Operation deb nomlaymiz. Bunga ikkita son keladi. Int x bilan int y. Bu type defimiz yozdik. Endi qo'shuv metodi a bilan b keladi. To'g'rimi? Qo'shuv metodi nima qilamiz bunga? Qo'shib chiqaramiz, to'g'rimi? Bunaq qilamiz. A plus b teng deymizda. A plus b ni chiqarsin. Bu qo'shish metodi, funksiyasi, qo'shish funksiyasi. Xuddi shunday ayirish funksiyasi. Faqat buni ayirib chiqaramiz. Xuddi shunday bo'lish divide bo'lib ko'rsatadi. Mana 3 ta metod yozib oldik. Mana tagiga chizayotganim metodlar nomini kichkina harf bilan nomlashimiz kerakda. O'sha uchun nima qilyapti? Kichkina harf bilan nomlanishi kerak metodlar. Mana bu ham operation. Kichkina harf bilan bo'lsa to'g'ri bo'ladi degan ma'noda. Hozir katta harf bo'lganda ham ishlayverardi, farqi yo'q. Mana 3 ta funksiyamiz bor. O'sha funksiyani endi umumiy bizda kalkulyator degan funksiya yozamiz. Bunga ikkita son keladi va uchinchi bo'lib operatsiyani tipi keladi. Operation beramiz. Operation oper deb yozaylik. Mana operatsiyani tipi keladi. Buni qayerda berib yuboramiz? Mana bu yerda berib yuboramiz uni. Kalkulyator deyman. Masalan 10 bilan 5 bo'lsin. Nima qilsin? Qo'shsin. Qo'sh. Nima bo'lyapti? Mana bu metodga a ni o'rniga 10 boryapti, b ni o'rniga 5 boryapti. Operatsiyaga esa bu type def-ku, to'g'rimi? Type def-ga add boryapti. Xuddi bu ma'no mana bunaqa kelib chiqyapti. Ya'ni operga mana bunaqa narsa bo'lyapti-da hozir berdi. Oper bo'lib add boryapti. Ya'ni operga addni tenglab qo'yapti-da. Mana bu yerda yozamiz o'sha tengla ishlatilish joyini. Ikkinchisida masalan xuddi shunday. Masalan 30 bilan 40 borsa nima qilsin? Ayirib bersin. Subtract qilib bersin mana. Subtract qiladi endi. Qo'sh desak qo'shadi, ayir desak ayiradi. Mana bu yerda nima yozib qo'yishimiz kerak? Javobini chiqarib bersin o'shani. Birinchisi masalan kalkulyator is working. Misol uchun kalkulyator ishladi, mana shu yerga keldi degan ma'noda-da. Operatsiyani bajaradi. Operga a bilan b ni berib qo'yamiz. Bo'ldi. Bu yerda nima operatsiya kelsa add kelsa add qilib beradi,
Subtract kese subtract kıber adı. Divide kese divide kıber adı. Şu manada. Üçüncüsü neyme yazıp koyalık. Mesela 300'dü. Sonra 20'ye bölü versin. Divide kısım. Bölü. Şu manada. Şimdi işletip koyalım bu sefer. Hazır. Biz hemen bırakırsa çıkar. Bana calculator is working dedi. Birincisi de koşu verdi. 15 çıktı. Yani ikincisi de 30'dan 40'da ayrı verdi. Üçüncüsü de 300'de 20'ye bölü verdi. 15. Çınarlı ya hamage. İşler. Prinsipler. Kimde savol var şu yerde? Çınarlı. Demek kaysa joyda kanda işlatı ekamız çünarlı. Type def nimi ekamızı? Type def tarif verdik boya. Funksiya uçun şablon. Yani funksiyalarda bitta şablonu deyip nom verdik. Tarif verdik. Funksiyalarının şablonu ge type def deyip atalar ekam. Bu da söz. Ne deyiz? Kim durga yapırdı? Yazış gelme ama tutar mı? Aferin her şeyi sen böyle uğradın. O bir yerde değil mi? Ha, haklı yener siyos. Hop, hemen işte yaptım beni. İnternet uzulup kaldım yanında. Çünkü yavup kaldım. Ovozimni eshitilyaptimi hammaga? Xo'p, internet menda sekinlashib qoldi. Hozir 1 minut. Internetni bir qarab kelayin, ma'lum. Xo'p. Hop, eshitilyaptimi hammaga? Eshitilyapti. Eshitilyapti. Hop, davom etamiz. Ekran ko'rindimi? Ko'rindi. Ko'rinda. Shu yergacha tushunarlimi? Kimdir savol berdi, men bu olib berdi, o'zgartirsa bo'ladim deb. Ha, bo'ladi. Masalan, amal. Amal deb nomladikda, xuddi mana int a, int b degandek, bu ham amal deb nomlasak, mana bu yerda amaldi, o'sha amalni bajara. Tushunarli? Tushunarli. Type def shu endi operation orqali topyapti-mi shunda? Hozir kompilyatorga. Shunaqa, shunaqa. Da. Mana bu operatsiya beryapmiz-ku, add deb beryapmiz, mana bu shunda add amalini bajaryapti. Subtract bersak, mana bu yerda subtract amalini bajaryapti. Hammasini umumiy funksiyalarni umumiy qilib operation deb nomlab olganmiz-da. Boya birinchi misolingizda tenglashtirish shart emas ekan-da. Yo yo, shart emas. Bu yerda uje parametr sifatida kelsa, o'sha narsani olib ketaveradi. Bo'ldi, tushundim. Shunaqa gap. O'zi aslida bu yerda ham tenglayapti, tenglashtiryapti. Mana bu yerda qarang. Int a ga 10 bersam, a ni 10 ga tenglab qo'yadi-da, to'g'rimi? Int b ga, b ga 5 berganimda b ni 5 ga tenglab qo'ydim. Ya'ni b ni qiymati 5 bo'ldimi? Xuddi shunday mana bu operationga, mana bu yerda amalga add bersam, demak amalni add ga tenglab qo'ygan bo'lganda bo'layapti hozir. Tushunarli? Shunaqa parametr sifatida berganimizdan keyin o'sha parametrga qiymati o'sha mana shu qiymat bo'ladi-da, parametr qiymat. Xuddi a ga 10 berganda, bu yerda ham operationga add berilyapti hozir. Shunaqa gap. Shunda tepadagi x y ga a bilan b ni tenglab qo'yaptimi? Type def. Ha, mana bu yerda. Mana shu joyda, ha, mana. Mana shu joyga a bilan b ni beryapmiz-ku. X bilan y ga qiymat boryapti. Shunaqa mana. Tushunarli hammaga. Nima ish bo'lgan, tushundingmi? Ha, tushundim.
Evet şimdi. Abi yaxşı. Demek devam etmemiz. Günahlı bosa. Oldu. Hazır. Type dev şu bilan tugadi. Endi package'lar haqida gaplashamiz. Dart packages. O'tgan safar ishlatib ham ko'rdik. Maz degan kutubxonani chaqirdik, to'g'rimi? Ya'ni matematik amallarni qaysi tur funksiyalardan foydalanish uchun men o'sha kutubxonani chaqirishimiz kerak ekan. Yoki collection shart bu. Da shart. Shunaqa. Yoki collection'da chaqirdik, to'g'rimi biz? Collection qachon chaqirgandik? Q ni ishlatishda yoki HashMap'da ishlatishda ham chaqirdik, to'g'rimi? Shunaqa. Qaysi tur amallar, qaysi tur qismlari o'sha funksiya o'sha package'larda ichida bor-da, o'sha uchun o'sha package'larni chaqirib ishlatishimiz kerak. Xo'p, mana bu yerda package'larda rasmiy manbasi bor ekan, ya'ni o'sha package'lar qayerdan olsa bo'ladi? pub.dev degan sayt bor ekan. Bu yerda faqatgina Dartpad ichida yozish uchun emas, umuman obshi Flutter'da package'lari ham bor bu yerda. Flutter mana Dart package'ga o'tsak, Dartdagi hozir bu yerda saytda o'ziga kirar ekan. Obshi hamma package'larni ko'rsak bo'ladi bu yerda. Masalan, ko'proq o'zi bu yerga uje Flutter'ga o'tganimizda ko'p mana shu saytdan foydalanamiz, chunki bu yerda o'sha kutubxonalarda ishlatamiz-da. Kutubxonalar shu yerdan olib ishlatamiz. Masalan, qanaqa kutubxona bo'lishi mumkin? Faraz qilaylik, localization degan narsa bor. Localization degani dasturimiz bitta tilda bo'lmaydi, to'g'rimi? 3ta tilda bo'lishi mumkin kamida. O'zbekcha, ruscha, ruscha, inglizcha, to'g'rimi? O'zbekcha, ruscha, inglizcha tilda bo'lishi mumkin. O'sha 3ta tilda qo'llab-quvvatlash uchun ham biz bitta kutubxona ishlatishimiz kerak. Misol uchun bitta kutubxona bor edi, easy localization. Bitta kutubxona mana shu masalan, easy localization kutubxonasi. Mana. Bu qanaqa ishlatilgan? Mana bu yerda mana ko'radigan bo'lsak, mana import qilib package easy localization kutubxonasi import qilib ishlatilgan. Bundan oldin Flutter'da o'zi nastroykasiga qo'shib qo'yish kerak bo'ladi bir ikkita narsalar. Mana import qilib o'sha kutubxona ishlatilgan misol uchun, to'g'rimi? Bitta misol bu ham. Yoki Dart'da o'zida ham qanaqadir kutubxonalar bo'lishi mumkin. Masalan, maz deb qidiralik. Mana Dartmez kutubxonasi. Ko'ryapmiz-a? Mana Dartmez kutubxonasiga o'tsak, mana buni qilib ishlatgin deyapti mana. Buni ishlatib ko'r deymiz, to'g'rimi? Shunaqa, demak, hamma kutubxonalarni rasmiy sayti, rasmiy ma'lumot olinadigan joylari joy mana shu pub.dev degan veb-sayt ekan. Ba'zida ochmaslik mumkin. Ba'zi internetlarda, provayderlarda blok qilingan bu sayt. Nimaga? Bilmadim nimaga. Shunaqa blokka tushib qolgan. Hozir endi ko'p joyda ochib boshladi. Oldin meni o'zimda ham ochmasdi. VPN ishlatib ochib olardim. Hozir ko'p provayderlarda ochilgan bu sayt uje. Mana bundan narsa o'rgan edim. Da, agar kimlardir ishlamay qolsa, sayt ishlamayapti deb tushunmanglar. Demak, provayderda o'sha mana shu saytga blok bor-da. Hozir hammaga ishlayapti shekilda. Da, hozir endi ishlab ketgan menimcha, da. 1 yillar oldinmi-da? Umuman boshida 2-3 yil oldin umuman boyga problema bo'lar. Men 2019-mi-da? Ha, 2020-yil, 2 yil oldin. Birinchi YouTube'ga dars chiqarib boshlaganimda mana shu muammo bo'lardi-da. O'sha uchun boyagi darslarimni ham boshida aytib ketgandim. Ba'zilarda ochmaydi bu sayt. O'shanda VPN ishlatish kerak deb. O'sha paytlar ishlamasdi-da menda ham to'g'ridan to'g'ri. Hozir endi yaxshi normal ishlayapti. Dart Core degan kutubxona bor ekan. Toifalar, parametrlar, boshqa asosiy funksiyalarni tashkil topgan ushbu kutubxona avtomatik import bo'ladi. Tushunarli? O'zi hech narsa yozmasak, mana bu Dartpad'da. Mana hozir mana bu yerda yozmayapmiz. Lekin masalan string degan narsani taniyapti, to'g'rimi? To'g'rimi mana string degan narsani taniyapti.
Yoki men int b ga qanaqadir qiymat beraman, taniyapsiz, to'g'rimi? Mana bu narsalar qanday taniydi? Hech narsa import qilinmagan bo'lsa degan savol bo'ladi. Misol uchun q deb men ishlatmoqchi bo'lsam, mana tanimaydi. Q ni tanimaydi. U uchun collection ni import qilish kerak edi, to'g'rimi? Mana collection yozsa, mana Q'ni endi tanidi. Mana shunaqa narsa collection degan import qilish kerak. Nima uchun string ni taniydi, int taniydi o'zidan o'zi? Demak, hech narsa yozilmagan bo'lsa, o'zi Dart core degan kutubxonani import qilib bo'lgan bo'lar ekanda, avtomatik ravishda bizga ko'rinmagan ko'rinishda. Tushunarli? Dart core eng asosiy bo'lgan mana toifalarni, parametrlarni, boshqa asosiy funksiyalarni va shu Dart Core kutubxonasi orqali ishlar ekan. Avtomatik уже import bo'lgan bo'lar ekan. Ishlat biz yozmasak ham. Tushunarli bizda kutubxonalar umumiy nom. Endi ishlarli. Shu import offline ham ishlatsa bo'ladimi yo'qmi? Offline bilmadim, lekin hech offline ishlatib ko'rmaganman, chunki internetsiz. Hozir hammada internet bor-ku. Internetsiz ishlatib bo'ladimi? Da, bo'ladi internetsiz, chunki masalan, Dartpad o'zida internetda ishlaydi, to'g'rimi? O'z brauzerda ishlaydi. VS Code'da ishlatma, masalan VS Code'da demoqchisiz, to'g'rimi? Nerede? Bakalım. Masalan VS Code'da o'zimiz ishlatyapmiz, da bu offline ishlaydi, chunki sizning kompyuteringizda Dartda yozilgan til kompilyatsiya bo'lyaptimi? Demak, uni SDK'si bor. Siz SDK'sini ko'chirgansiz, to'g'rimi? Mana bu kutubxonalar SDK'dan oladida, Dart SDK'dan oladi. Tushunarli, internetdan import qilib kelmaydi uni. Balkim ba'zilarini qilib kelar, lekin aslida shu Dart SDK bilan ishlaydida. Tushunarli? Hop, endi show hide degan narsalar bor ekan bu yerda. Nima qiladi? Import show da ishlatsak, package ichidan faqatgina ko'rsatilgan klassni import qilib berar ekan. Masalan, MES kutubxonasi faqatgina biz SQRT ishlatish uchun MES emas, u kutubxona emasda. Bu kutubxona ichida bir masalan 100 ta funksiyasi bo'lishi mumkin-da. O'sha SQRT ga o'xshagan 100 ta funksiya bo'lishi mumkin. Ya'ni 100 ta klassi bo'lishi mumkin ichida. Hammasini import qilmaydi-da. Agar show qilib bittasini import qiladigan bo'lsak, faqatgina o'sha klassningini import qilib beradi bizga. Yana ishlatib ko'ramiz. Void main import qildim, masalan, Dart mes degan kutubxona. Dart mes degan kutubxona. Keyin masalan print qildim. Mes bor bizda SQRT deymanda. 25. Mana bu normal ishlayapti. Mes kutubxonasini olib kelganda, endi bunday qilaman men. Show deyman, faqat masalan point degan ichida klassnigina menga ko'rsatgan. Mana endi uje SQRT ni tanimayapti, chunki Dart mes kutubxonasidan faqatgina point degan klassinigina import qilib kelgan dedim men. Tushunarli? Faqatgina mana shu qismigini import qilib oldida. Point degan klassi bor. Point deb ishlatsak bo'ladi. Buni ichiga ikkita nuqta berish kerak menimcha.
Mesela 45 falan 10. 9. Escort'un tanımı yaptı. Point tanı yaptı. Bana. Point degen o'zining funksiyasi bor. Bu faqatgina ikkita nuqta oladi-da. Point degan nuqta degani, to'g'rimi? Koordinata sifatida ham ishlatsak bo'ladi buni. Ikkita nuqtaning orasidagi masofani toping degan masallar bo'lardi, bilsak. Geometriyadami? O'sha man. Geometriyada. Matematika, to'g'rimi? Shunga tayyor bitta klassi bor, MES kutubxonasining ichida. Faqatgina hozir show qilganimizda o'shagina kutubxonani import qildi. Ya'ni SQRT'ni boya ko'rgan bo'lsak tanimadi, to'g'rimi? Shu ma'noda show qilib faqatgina o'sha qismini ishlatsak bo'lar ekan. Yoki teskarisi bor endi. Oyib, SQRT'ni ham yozib qo'y. SQRT'ni tanımayaptı çünkü fakat point bor bu yerda. Endi xuddi shuni teskarisi bor. Hide qilsam faqatgina pointni hide qiladi. Tushunarli? Boya showda faqatgina pointni ishlatgin degandik. Endi hide qilsak faqatgina pointni hide qilganda qolgan demak Dartmouthda ichida nima bo'lsa o'shalar hammasini ishlatgin degan ma'noda. Mana endi faqatgina pointni tanimay qolgan hamma boya amallar taniydi. Tushunarli? Point o'rniga SQRT yozib